Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimizda o'zbek an'anaviy qo'shiqchiligida eng muhim bo'lgan milliy yo'nalishdagi ovoz qo'yish mashqlari bo'yicha fikr yuritamiz. Ya'ni nima? O'zbek an'anaviy ijrochiligi barcha ishlanmandalarimiz va san'atkorlarimiz bilishadi. Bizda vokal degan tushuncha keyinchalik Yevropadan kirib kelgan va o'shangacha bo'lgan davrda bizda vokal, ya'ni ovoz pastanovka degan narsalar bo'lmagan. Ya'ni o'zbek an'anaviy qo'shiqchilik san'ati ustoz-shogird an'analariga asoslangan holda rivojlangan. Va shundan kelib chiqqan holda ko'p talabalarimizda savol yuzaga kelyapti. Bizda o'sha vokal darsi nimaga qo'yilmayapti? Va ovoz pastanovka. Bu narsa bizni ta'lim yo'nalishimizda har bir mutaxassislik fani o'qituvchisini o'zini ijro mahoratidan kelib chiqqan holda ovozda pastanovka qilinadi, keyin undan keyin o'sha talabani ovoz imkoniyatida kelib chiqqan holda. Bu borada biz qanaqa mashqlar amalga oshirishimiz kerak? Albatta, yangi talabalarimiz, birinchi bosqich talabalari uchun birinchi navbatda berayotgan ko'rsatmalarimiz albatta talaba ijro jarayonida o'zini qaddini tik tutgan holda ovoz shakllantirish holatlarida asosan nafasni to'g'ri olishga, ya'ni nafasimizni ashulachi o'zbek an'anaviy qo'shiqchiligidagi umuman ashulachi inson nafasni qorniga olish kerak bo'ladi. O'shanda to'g'ri rivojlanadi va o'sha qorindan chiqib keladigan nafas ovoz naychalarimizni zararlanmagan holatda, ularni mehnat faoliyatini, ish faoliyatini uzoqroq cho'zgan holatda to'g'ri keyin ovozni chiroyli yo'naltirishga yordam beradi. Undan keyin og'iz bo'shlig'i, ya'ni artikulyatsion mexanizm ashulachi uchun eng muhim vazifani bajaradi. Bu uchun bizga jag, lab qismimiz, til qismimiz, o'sha og'izdagi o'sha so'z ovozni shakllantiruvchi mexanizm, artikulyatsiya apparati yordam beradi. Hammasini to'g'ri bajarishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun bugun birinchi mashq sifatida bizda ma'lum, hammaga ma'lum va mashhur bo'lgan yolg'iz bir ashulasini mashq sifatida tanlab olamiz. Asosan ovoz yozish mashqlarida, keyin artikulyatsion mashqlarda unli harflardan foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. A, O, U, U, I, E. Masalan, biz hozir yolg'iz ashulasini xang holatida O harfida ijro qilishga harakat qilamiz. Yodamizni tik tutamiz. Ovozimizni to'g'ri yo'naltirgan holda O harfi yordamida yolg'iz ashulasini boshlanish qismini, birinchi qatorini so'zsiz talaffuz qilamiz. Burunga qarab yo'naltirilgan holda ijro qilishlari shunda
maqsadga muvofiq va to'g'ri bo'ladi. Xuddi mana shu mashqimiz o'zini hamma harflarda, masalan, ijro qilishingiz mumkin bo'ladi. Davom etib ketaveramiz, boshqa-boshqa harflarga o'tamiz. So'zlarsiz unli harflardan, ya'ni artikulyatsiya uchun juda muhim bo'lgan harflardan mashqlarni ko'rsatdik. Ovoz har bir ashulani ijro qilishdan oldin vokal darsini o'rnida milliy ijrodagi postanovka sifatida mana shu mashqlarimizdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat.